Magazindan сырок olib kelsam, безотказ yeydigan bolalarim tvorog olib kelsam, yeyishmaydi nimagadir. Magazin сырок laridan ancha mazali, mayin, ishonchli, tayyorlanishi ham oson. Uyda сырок tayyorlaymiz. Qani, ketdik. Bismillah deb tvorogga xona haroratidagi sariyog', shakar, upasi, xohishga qarab kokos solib aralashtiramiz. Ha, aytgancha, vanilin solish esdan chiqmasin. Endi tayyorlab olgan massamizdan батончик lar yasab olamiz va морозилка ga 1-2 soatga yuboramiz. 1-2 soatdan keyin морозилка dan olib, bir tomoniga cho'p tiqib, eritib olgan shokoladimizga botirib chiqamiz. Ustini xohishga qarab bezatib olamiz. Сырок retseptini сырок ni yaxshi ko'radigan tanishlaringizga yuborib qo'ying. Ajoyib, mazali, asosiysi ishonchli сырок larimiz ham tayyor. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Retsept yoqsa, yurakchani bosib, profilimga obuna bo'lib oling.